ABC analiz. Yani ABC analizimizde en asosiy har qanday sotuvchilarimiz zo'r bo'lsa, har qancha marketingimiz, ya'ni reklamalar zo'r bo'lgan bilan, agar bizda mahsulotni o'zi assortiment yaxshi bo'lmasa, sotuvlar baribir zo'r bo'lmasligini tushuntirishga harakat qildik. O'shaning uchun ostatkalar qolib ketmasligi uchun maksimal ravishda ABC va XYZ analizlarni qilish kerak degan va endi ostatka ko'payib qoldi. Ko'payib qoldi, endi nima qilaman desa, undan chiqib ketish yo'lini o'rgatdik. Ya'ni maksimal ravishda A variantdagilarni 60% A variantdan nima B variantga tushganlarni o'zini narxida bo'lsa ham sotib, keyinchalik 30% shundan zakaz qilish va C variantga tushib qolgan uje uzoq muddatdan, ya'ni 60 kundan 90 kundangacha ham sotilmayotgan tovarlarni kerak bo'lsa narxidan ham nima arzon qilib sotishi payiga tushish kerak. Chunki ba'zilarini ko'rasiz, mana shu ABC analiz qilib o'sha korxonasidagi mollarni inventarizatsiya qilib ko'targanda yillar davomida yotgan tovarlar chiqib kelgan. Yillar u 90 kun 60 kun emas, nima? O'tgan yilmi va 3 yil oldin olgan tovarlar ham bo'lgan bo'lishi mumkin. U sotilmagan, u narsani arzonga ham berishga harakat qilmagan va men nimaga zarar qilaman deydigan formatda. A u sotganingda zarariga bo'lsa ham sotsang pul bo'shab pul aylanganda pul qiladi, turgani bilan pul emas uchun. Foydam shunda deb o'ylaydiganlar bor. Mana shu noto'g'ri tushuncha ekanligini va keyinchalik o'sha muammolarga tushmaslik uchun постоянно har gal zakupda o'sha ishni qilish kerakligini tushuntirdik. Ya'ni bu yerda asosiy narsani o'tgan gal aytdik. Biznesmen qachon foyda ko'radi dedik? Sotib olganda foyda ko'radi, sotganda emas degan. Ya'ni to'g'ri narsani sotib olib kelsangiz, uni sotish shundoq ham muammo bo'lmaydi. Noto'g'ri narsani olib kelib qo'yganingizdan keyin endi konechno uje sotish ham masala bo'laveradi. Boston formulasida aytdikki, har qanday mahsulotni hayotiy davri bor dedik. Любой mahsulotda lifetime deydi, hayotiy davri bor. Ya'ni vechna mahsulot degan narsa yo'q. Mana shu paydo bo'lgandan beri odamlar shu rivojlanish sari qaysi mahsulot bor? Qanaqadir 50 yil, 100 yildan beri bor. Bormi shunaqa mahsulot? Ha? Nonni formasi o'zgarganmi? Oqligi, nima assortimenti? Ya'ni o'sha 50 yil oldingi non emas-da, non bo'lsa, nimadir qo'shilgan, yangilangan versiyasi. Tarvuz. Tarvuzni ham yangilangan versiyalar chiqyapti, to'rbuchaga chiqyapti. Ya'ni bir xil tarvuzdan tashqari eskidan tarzi. Odamlar nima o'shani ham qanaqadir yangi versiyasini, tez pisharni o'ylayapti. Dasha u ham o'zgargan. Meva chevalar ham yangi assortiment oldin oddiy olmalar bo'lsa endi maksimal nima chiroyroq, kattaroq, tez pishar olmalarga o'tyapti. Yo'q, o'zgarmaydigan narsa yo'qki, chunki hayot o'zgarish bilan odamlarning talabi, ehtiyoji unga bo'lgan anosi o'zgarib boradi. O'shaning uchun Boston formulasidan asosiy tushunadigan narsa doimiy ravishda yangi mahsulotingni nima kirgizgin. Kimdadir 1 yilda uje eskiradi buni. iPhone'lar nega har yili yangisini chiqaradi? IT ni yaxshi tomoni to'g'ri, IT texnologiyada marja katta, katta pulga sotsangiz bo'ladi. Lekin IT mahsulotlarni eng katta riski, eng katta minusi tez eskiruvchan bo'ladi. Olma, misol uchun tarvuzlaringiz tez eskirmaydi. Ular 10 yilda, bir 20 yilda yangi versiya paydo bo'lib borsa, IT mahsulotlar hozir 1 yilga ham bormayapti. Darrov yangisi, yangi varianti chiqib ketyapti. O'shaning uchun risk o'sha jihatdan katta.